Yaqinda Ramazon oyida Men tanamni o'qiyman kursini juda ham katta chegirmada ayollarimizga hadya qildim. 1,5 millionlik kursimni 100 ming so'm evaziga ayollar tanasidagi psixologik holatlarini o'rganishdi va buni natijasini ko'rib, talablarini ko'rib, o'zim juda ham xursand bo'ldim va ikkinchi potogini ochishga harakatdaman hozir. Va sizni ham mana shu kursda qatnashishni tavsiya beraman. Bu kursda nimalarni o'rganasiz? Bu kursda siz o'zingizni tanangizni o'qishni o'rganasiz. Nima uchun doim surunkali tomog'ingiz og'rishini, nima uchun ko'zingizdagi ko'rish holatlari pasayib ketishini, nima uchun organizmda, oshqozonda surunkali og'riqlar, nima uchun farzandlaringiz doim ismalaydi, nima uchun oilangizda kasallanish holatlari ko'p. Mana bu psixologik, ya'ni bizni ongimizdagi kasallanish holatlarini men to'liq professional darajada o'rgataman. Siz ham agar bu kursni qatnashni istasangiz, marhamat murojaat qiling.